Assalomu alaykum. Bugun siz bilan Audacity dasturida professional darajada ovoz yozish va tahrirlashni o'rganamiz. Tayyor bo'lsangiz, darsni boshladik. Ishni faylni ochishdan boshlaymiz. Buning uchun file menyusidan Open tugmasini bosib, kerakli audio faylni tanlang. Yangi ovoz yozish uchun qizil tugmani bosing, yozishni to'xtatish uchun esa sariq tugmadan foydalaning. Bu juda oddiy. Yozilgan ovozni tinglash uchun play tugmasini bosing. Sifatni tekshirish har doim muhim bosqich hisoblanadi. Hatto joylarni seleksion tool yordamida belgilab, osongina kesib tashlashingiz mumkin. Ovozni ortiqcha so'zlardan tozalang. Ovozni yanada professional qilish uchun effekt menyusidan shovqinni kamaytirish va aks-sado kabi funksiyalarni qo'shing. Tayyor natijani saqlash uchun file export audio menyusi orqali 3 formatida chiqarib oling. Bu yakuniy natija. Endi siz Audacity'da ishlashni bilasiz. Tiniq va chiroyli ovozlar yozishda omad tilayman. Obuna bo'lishni unutmang.